bo'ladi? 30. Yo'q. Yana 30 ga qo'shamiz 6. Nechchi bo'ladi? 1 2 3 4 5 6. 36 bo'lar ekan. 6 ga 6, demak 36. 9 ga 9. 101. Qanaqa 101? Yana o'ylab topchi. 91 mi? Yo'q. 81. To'g'ri topding. Bir kere bir eng osoni. 11. Iye, qanaqa 11? Xo'p, nechunda? Bir bo'ladi-da. Qalampir, uyat endi. Men bilaman, hazillashdim. 3 kere 3. 3. 10. 10 ayrı 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Topa to'g'ri. Salom pomidor. Salom. Assalomu alaykum. Sizlar hayron bo'lmanglar. Siz bu qizchani tanisiz. Bu sarimsoq oy. Sarimsoq oy nima aytibdi? Rossa masxara qilishibdi. Nimaga? Nima uchun? Sen bilmas voysan, ikkitsan. O'qishni ham, yozishni ham bilmaysan. Mana bu qom kallangda hech narsa yo'q deb rossa kulishibdi. Voy shuntakalar, qani qarab turishsin-chi, ularni bo'plab adabini berib qo'yaman. Hoy-hoy, ularni adabini berishdan oldin qizchaga o'rgataylik. Xo'pmi? Nimani o'rgatamiz? O'qishni yozishni-da. Ha, rostdan ham. Sarimsoqoy o'qishni ham, yozishni ham bilmaydi. O'rgatishimiz kerak. Albatta o'rgatamiz-da. Sarimsoqoy, o'qishni, yozishni o'rganishni xohlaysanmi? Ha, albatta. Unda men senga misol beraman. 1 plus 1 nechi? Qalam bir sen nechi? 1 qo'shib 1. 1 2. To'ppa to'g'ri. Endi senga beraman. 3 qo'shib 3. Xo'sh. 1 2 3 4 5. Ha, 6 bo'ladi. Juda yaxshi. Endi senga. Unda 2 qo'shib 1. 3. 3 ayro 2. 2. To'ppa to'g'ri emas, 1 bo'lardi. Hali senga ancha dars o'tishimiz kerak ekan. Lekin bugun yetarli. Bo'lmasa hammangiz charchab qolasizlar, to'g'rimi? Ha, men ham shuni aytmoqchi edim. Rahmat sizlarga. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Pomidor voy, ertaga ham kelsam bo'ladimi? Ha, albatta. Sizlar nima deysizlar? Qalampir, piyoz kelaversin. Ha, biz rozimiz. Ana ko'rdingmi? Lekin bir gapni unutma. Uyinga borganingdan keyin bugun takrorlaganimizni uyinga borib yana takrorlagin, xo'pmi? Bo'lmasam shuncha qaytarganlarimiz zoya ketadi. U va'da beryapti-ku, albatta o'rganadi. Endi sarimsoqoyni o'z uyiga kuzatib qo'ysam ham bo'ladi. Nima deysizlar, qalampir, piyoz? Shoshmay tur, ekran qarshisidagi bolajonlar bilan xayrlashib olaylik. Keyin birato'la hammamiz sarimsoqoyni o'z uyiga kuzatib qo'yamiz. Aziz bolajonlar, uxlashdan oldin yuz qo'llaringizni yuvib, tishlaringizni tozalab, ota-onangizga xayrli tun tilashni unutmanglar. Keyingi dasturimizni ko'rishguncha, xayr. Kelajagim porloq bo'lsin, hayoting baxtga to'lsin. Sevimli insonlaring mudom yoningda bo'lsin. Xudoyim o'zi qo'llab, ezgulik sari yo'llab, beozor yo'llar bo'ylab, omad yo'ldoshing bo'lsin. Uxla bolam, jonim bolam, shirin tushlar ko'rgin sen. Uxla bolam, quvonchi baxtli inson bo'lgin sen. Jon bolam, jonim bolam, sen umidim
sevinçim, yollarım nurga tolsun, kucağım gülge tolsun. Rastgo'lik ne kez kalgim, halallik ne şer bilgim. Baba canların kebi, barçege ibret bulgim. Hayat sınavları var, o'rganishdan qilmay or. Yaxshiga yaqin bo'lib, odob o'rgan bilim ol. Uxlab bola, bola jonim, aqlli bilim dodim. Orom olgin miriqib, tongda uyg'on tiniqib. Uxlab bola, jonim bola, shirin tushlar ko'rgin sen. Jon bolam, jonim bolam, baxtli inson bo'lgin sen. Imoning komil bo'lsin, yonginangda bizlar bor. Jigar bandim, azizim, senga mehrim bo'lsin yor. Uxlab bola, bola jonim.